Ko'pchiliklar bilan sizlarni hayratda qoldirishimiz uchun faqatgina sizdan like va obuna kerak. Va bir xillar bitta ajoyib savol berishsa mumkin. Nega aynan Ronaldo, nimaga Messi emas? Yoki siz Ronaldoning muxlisimisiz? Birinchidan, men Cristianoning muxlisi emasman, balkimda Antonining muxlisiman. Ikkinchidan esa men bu haqida aynan obunachilarimdan so'radim. Ya'ni Telegram kanalimda birinchi bo'lib shunaqa videoni Ronaldo haqida qilaymi yoki Messi haqidami deb so'raganimda ko'pchiliklar Portugaliyalikni tanladi. Keyingi safar ham xuddi shunaqa so'rayman. Shuning uchun o'zingiz yoqtirgan o'yinchingizni bizning kanalimizda ko'rishni istasangiz, hoziroq Telegram kanalimga o'tib obuna bo'lib qo'ying. Va yana bitta narsa. Kelinglar bu videoda 2000 ta like yig'amiz va 90 mingta obunachi bo'lamiz. O'shandagina yangi video chiqadi. Endi esa do'stlar, yaxshilab o'tirib oling, yeyishga narsalar oling, chunki Ronaldo AQShning sobiq prezidenti Ronald Reaganning sharafiga ismi qo'yilgan. Bolaligida u taxikardiya, yurakning tez urishi bilan qiynalgan va buning uchun u operatsiya ham bo'lgan. Bu haqida o'tgan videolarimizdan birida aytib o'tganmiz. Uning ota-onasi shunchalik qashshoq bo'lishganki, unga butsa ham olib berisha olmagan va shuning uchun Cristiano karyerasini oyoq kiyimsiz boshlagan. Bolaligida uning eng yoqtirgan ovqati baliq bo'lgan. Sporting akademiyasida u qo'shimcha pul topish uchun pul artgan. Bu faktni to'g'risi o'zim ham eshitib, juda ham ta'sirlanib ketdim. 12 yoshida yana bir bor Sporting akademiyasida o'ynash uchun Madeira shahridan ketib, Lisabonga bitta o'zi ko'chib o'tgan va uning so'zlari bo'yicha u yolg'izlikdan juda ham qiynalgan. 15 yoshida esa u Sportingning asosiy tarkibi bilan shug'ullangan eng yosh futbolchiga aylangan. U ishtirok etgan har bir rasmiy musobaqada gol urgan yagona futbolchi. 2013-yilda u bir yilda rekord darajada 69 ta gol urgan. U Angliya, Ispaniya va Italiyada chempionlikni qo'lga kiritgan birinchi futbolchi. Ronaldo hech qachon spirtli ichimliklarni ichmaydi, chunki uning otasi alkogolizm tufayli vafot etgan. U tozalikni juda ham yaxshi ko'radi. Georgina, ya'nida uni ayolini so'zlariga ko'ra, u kuniga 4-5 marta yuvinadi. Unda hech qanaqa tatuirovkalar yo'q, chunki u muntazam ravishda qon topshiradi. Uning eng yoqtirgan filmi esa Rocky. Ronaldo Madeirada bolalar shifoxonasi qurilishi uchun mablag' ajratgan. U saraton kasallikka qarshi kurash uchun eng katta donorlardan biri hisoblanadi. 2015-yilda u miyadagi kam uchraydigan kasallikka chalingan 10 oylik bolaning davolanishini to'liq to'lib bergan. U bir xil NBA, ya'ni basketbolchilardan ham balandroq sakray oladi. Uning vertikal sakrashi 78 sm. Ronaldo uzoq uyqu o'rniga kuniga 5 marta qisqa muddatli uyqu bilan dam oladi. Uning to'pga zarba berish tezligi 130 km/soatdan oshadi. Bu faktni menimcha aniq eshitmagansiz. 2015-yilda uning sharafiga asteroid nomlangan. Asteroid Ronaldo. Gap yo'q lekin bunaqasiga. U Chempionlar Ligasida 100 ta gol urgan birinchi futbolchi. Ronaldo yana bir bor shu turnirda 7 ta mavsum to'p urar bo'lgan baland golini Juventus safida Sampdoriyaga qarshi o'yinda urgan. Uning sakrashi 256 metrni tashkil qilgan. Ronaldo Yevropa chempionatining 5 xil musobaqasida 2004-yildan 2020-yilgacha gol urgan birinchi futbolchi. 2021-yilda u futbol tarixidagi eng yaxshi to'prar bo'ldi. Josef Bitsani ortda qoldirib, u 4 yil ketma-ket 2011-yildan 2014-yilgacha har yili 60 tadan ortiq gol urgan. Manchester United'dagi ilk golni Portsmouthga qarshi o'yinda jarima zarbasidan urgan. Tasavvur qila olasizmi? Ronaldo tug'ilmasligi mumkin edi, chunki onasi uni abort qilmoqchi bo'lgan. Lekin shifokorlar uni qaytargan. Tasavvur qilaman, Messi muxlislari kommentariyaga qanaqa narsalar yozishayotganini. Voy. Ronaldo avtomobillarni yig'ishni yaxshi ko'radi va Bugatti, Ferrari, Lamborghini kabi 20 tadan ortiq superkarlarga ega. U balandlikdan qo'rqadi, shuning uchun ekstremal sport turlariga kamdan kam qo'shiladi. Ronaldo 7-raqamni omadli deb biladi. Garchi Sportingda 28-raqamda o'ynagan bo'lsa ham, Ronaldo 7 ta farzandga ega bo'lishni xohlaydi. Ammo hozirda unda 5 ta farzand. Eng kattasi Cristiano Junior kelajakda futbolchi bo'lmoqchi. Ronaldo shakar iste'mol qilmaydi va gazlangan ichimliklardan voz kechgan. U haftasiga 5 marta mashq qiladi va tiklanishga katta e'tibor beradi. Mushaklarni tiklash uchun krioterapiyadan foydalanadi. Bu usulda harorat
200 gradusga yetadi. Uning tanasidagi yog' miqdori atigina 7%. Shakar iste'mol qilmasligidan va ko'p mashg'ulotlar qilishdan buni bilib olsa ham bo'ladi. 2016-yilda u Forbes talqiniga ko'ra dunyoning eng saxovatli sportchisi deb e'lon qilingan. U millionlab mablag'ni xayriyaga beradi. Ronaldo Tiger Woods'dan keyin umid qilaman ismini to'g'ri talaffuz qildim, milliarder bo'lgan dunyodagi ikkinchi sportchi. 2010-yilda Armani ichki kiyimlar modeli bo'lib, mashhurlikni yanada oshirgan. Cristiano Madeirada o'zining barcha sovrin va mukofotlari saqlangan muzeyiga ega. U Kr7 brendi ostida o'zining kiyim va poyabzal liniyasini chiqargan. Uning Facebook sahifasi dunyodagi eng mashhurlardan biri bo'lib, 160 milliontadan ortiq kuzatuvchiga ega. Biz esa hali 100 mingta ham bo'lmadik. 2014-yilda uning tug'ilgan shahri Funshalda haykali o'rnatilgan, lekin uning ko'rinishi ustidan ko'pchilik kuladi. U Pestana Kr7 brendi ostida mehmonxonalar tarmog'iga ega. Uning sevimli qo'shig'i Kelly ijrosidagi I Believe I Can Fly. O'zbekchalab bu men uchishimga ishonaman. Ronaldo video o'yinlar, ayniqsa FIFA o'ynashni juda ham yaxshi ko'radi. Mana videoni yarmiga ham yetib keldi. Endi keling kichik suhbat qilamiz. Ko'pchilik bilsa kerak, bizning Instagram kanalimiz ham bor. U yerda biz 190 mingtamiz. YouTube'da esa yaqinda 100 mingtamiz. Ronaldo Chempionlar Ligasida 11 o'yinda ketma-ket gol urgan yagona futbolchi. La Ligada 150 ta gol urgan eng tez o'yinchi. U buni atigini 140 ta o'yinda uddalagan. 2018-yilda Juventusga qarshi goli yilning eng chiroyli deb topilgan. Ammo Pushkash premiyasini yutolmagan. Krish Portugaliya terma jamoasi tarixidagi eng yaxshi to'prar, 120 tadan ko'p gol urgan. U Angliya, Ispaniya va Italiya chempionatlarida 50 tadan ko'p gol urgan birinchi futbolchi. Hozirda esa bu ro'yxatga Saudiya ligasi ham qo'shilgan. Portugaliyalik yangi formatdagi Chempionlar ligasini 5 marta yutgan birinchi futbolchi. 2006-2022-yillar oralig'ida 5 ta jahon chempionatida gol urgan yagona futbolchi. Uning sevimli rangi oq. O'yinga chiqishdan oldin doim avval o'ng oyog'ini maydonga qo'yadi. Har bir o'yindan oldin formasi mukammal tekis bo'lishi uchun uni dazmollaydi yoki dazmollattiradi. Bilmadim. U chap qo'lli, lekin kuchli oyog'i o'ng. U farzandlari ko'proq tillar bilishini xohlaydi. Shuning uchun yoshligidan har xil tillarni o'rgatadi. 2013-yilda bir muxlis maydonga yugurib kelganida uni haydab yubormaslikni iltimos qilgan. Bunaqa juda ham ko'p bo'lib turadi. Ayniqsa jahon chempionati yoki Yevroda. Va ko'pincha Ronaldo muxlislaridan, qorovullardan qutqaradi. U Instagramda 600 millionta obunachiga ega va shu orqali u dunyodagi eng mashhur odam. Hamma ijtimoiy tarmoqlarda obunachilarni hisoblaydigan bo'lsa, 1 milliarddan ko'p odam chiqadi. Ronaldo 2017-yilda oltin to'pini xayriya uchun sotgan. Uning yutuqlarini kuzatish uchun muxlislari maxsus ilova yaratishgan. Cristiano qorong'ilikdan qo'rqadi. Shuning uchun yo'diganda kichik chiroqni yoqib uxlaydi. O'yinlardan oldin 80-yillardagi musiqalarni tinglab motivatsiya oladi. U bir o'yinda 96 metrni 10 soniyada bosib o'tgan. Bu deyarli professional sprinterning natijasi. Uni soch turmagi 10 million dollarga sug'urtalangan. U 20 million so'm emas, balkimda yevro turadigan Gulfstream G200 shaxsiy samolyotiga ega. Bunga e'tiborini qaratish uchun Gollywood filmida rol o'ynashdan voz kechgan. Hech tasavvur qilib ko'rganmisiz? Ronaldo filmda Portugaliyalik 2012-yilda Indoneziyada maktab qurish uchun mablag' ajratgan. U hayvonlar himoyasi uchun xayriya dasturlarini qo'llab-quvvatlaydi. 2016-yilda oltin butsasini sotib Gaza shahrida shifoxona qurdirgan. Uning onasi hayotidagi eng muhim inson. U doim u bilan maslahatlashadi. Ronaldo Usain Bolt bilan do'st bo'lib, u unga tezlik borasida ilhom beradi. Cristiano yoshligidagi o'rtoqlardan birini o'z menejeri qilib olgan. Ronaldo braziliyalik Ronaldo o'yinidan ilhomlangan. Uning eng sevimli stadioni Santiago Bernabeu. U kelajakda o'zining futbol klubiga ega bo'lishni orzu qiladi. 2015-yilda dunyoning eng ko'p maosh oladigan sportchisi bo'lgan. Uning Madeiradagi haykali orolning eng mashhur sayyohlik maskanalaridan biri. U dunyoda keng tarqalgan Kr7 parfyumeriya brendiga egalik qiladi. Ronaldo FIFA o'yinining banneriga ketma-ket 3 yil tushgan birinchi futbolchi. U tennis o'ynashni
o'ynashni yaxshi ko'radi va ba'zan professional tennischilar bilan shug'ullanadi. Uning maydondagi reaksiya tezligi shunchalik yuqori bo'lib, u qarorni atigi 0,3 soniyada qabul qilishi mumkin. Ronaldo Portugal, ispan va ingliz tillarida bemalol gaplasha oladi. Bu tarixdagi eng ko'p hat-trik qayd etgan futbolchi. Uning futbolchilik davridagi eng yuqori bozor qiymati 150 million yevrodan oshgan. Ronaldo o'zining birinchi million yevrosini 24 yoshida ishlab topgan. Uning 2010-yildagi soch turmagi minglab muxlislarni unga taqlid qilishga ilhomlantirgan. U $1 million dan qimmatbaho soatlarni taqib yuradi. Uning kiyimlari faqat shaxsiy buyurtma asosida tikiladi. Ronaldo farzandlarini o'z muvaffaqiyatlarini o'zlari yaratishlarini kerak deb hisoblaydi. Uning onasi har yili uning tug'ilgan kuniga maxsus taom tayyorlab beradi. 2008-yilda uning Chempionlar Ligasi finaldagi goli turnirning eng yaxshi goli deb topilgan. 2016-yilda jarohat olganiga qaramay Portugaliyani Yevro 2016da g'alabasiga ruhlantirgan. Ronaldo kelajakda faoliyatini Portugaliyada yakunlashni orzu qiladi. U doimo muxlislariga minnatdorchilik bildiradi va ularni o'z oilasining bir qismi deb biladi. Siz esa futbol oilasiga qo'shilish uchun bizni